Music.com تقديم إدارة. Patrimedia.net taqdim etadi. Yaman kuningda tirgak, doim boshingda sirgak, qovushlab turar yurak, onang duosin ol. Yo'lingda ko'z tikkaning, baxtingdan entikkaning, dilda mehr etkaning. Dilda mehr ekkaning onang duosin ol. Oyda yig'lar bahor onang duosin ol. Ko'zlarida ko'zing bor, sendan tutar e'tibor. Oyda yig'lar bahor onang duosin ol. Yo'lingda ko'z tikkaning, baxtingdan entikkaning. Mehr ekkaning onang duosin ol. Dilda mehr ekkaning onang duosin ol. Assalomu alaykum azizlarim, alo kayfiyatda davom etamiz. Urgut tumani Mangitob o'tamiz. Yana bir aziz insonimiz ruxsatnomasidan xursand qilamiz farzandlar nomidan. Ketik azizlarim. Shukona bilan bora bersin. Ruxsat va jonim kerak edilar. Qanday ruxsatnomangiz? Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisiz? Sağlı salamatınızız, doyduyan günüz bilen tebrikleyman. Omriz uzak bursun alacağım. Bugün rahmat, bugün sizden kursağın kılış için geldim. Nasıl olacağımızı bir kursağın kılıp koyayım. Dibayıp planım, ben bugün sizden anadaki en tozda niyatta. En tozda sizden duayım akşama. Olacağım ne için kırdıyız? Almış bir. Onajonim, bundan da uzoq umrni ko'rib bering. Sog'-salomat bo'ling. O'sha qarindoshlarim. Hatto rahmat. Rahmat mehribonlarim, tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Onajon, ota-onangiz bor xonadon eng boy xonadondir. Chunki unda qiblaga yo'q bo'ladi. Chunki unda jannat bo'ladi.
Çünkü onda doğuyu doğumu yönetirlerim. O zaman umur kuruşunsa çim kalbimde isim ona can. Bir tekrar onu mikrovandımsız. Berekat olma, şakarınla bolan, bolan hücrünü koyunla. Beni yaşımla kırpkana cırınla, nivaralar koyunla. Rahmat ona can. Albatta chin qalbimdan yana bir bor bugungi mana shunday shukrni qilingizman. Tabriklagan holatda mana shu Xumora karimni sizga topshirmoqchiman. Sizga ham har safariga borish baxti nasib aylasin onajon. Umar Hamad, tug'ilgan kuningiz bo'lsin. قلبگه شادلیکتن قرغان قرمن حیات دن ینگ سخیفه آچب آنم نه این وقتی ایال قلمن قوانج ایلچلره تورر یل بایره یورگین تو بگه میخرن جایله خمدن خم کبراب اسرب اویله آنم نه Come on.
Seni zanimat Словно все сговорились вдруг Каждый хочет тебя обнять Только счастьем душа полна И не важно, что на дворе Лето, осень, зима, весна Это твой день в календаре Kulaç darlar ne, oynasın ona. Karıştırdık, yoyup kır kulaç.
cheksiz orziga cho'llar. Hammadan ham baxtliroq kimning uyida onasi bo'lar? Yashar ekan to'lib nurga farishtalar bilan birga muhtoj bo'lmay hech kimga. Kimning uyida onasi borlar de yana bir bor mana shunday chiroyli kunlar shukrni kunlar muborak bo'lsin sizlardan zivolan tabriknoma agentligi birga bo'ldi onajon o'zingizni asrang yaxshi kunlarda ko'rishaylik salomat bo'ling. بسم الله الرحمن الرحیم مناشو بگیم مناشو هم کتکن خیلی سنگیم بسن هم یعنی کتکن قزم بسن مناشو بگیم مناشو تغالت بونیدی ایکن من مناشو کنگه ازاق عمر تلیم سالم سلامت لیک تلیم مناشو بالالارن باشگه دایما تاکنن توی قسن سنگن فل بسن و سویگالار دایم قول بسن Ukajon doim sizga umringiz uzoq bo'lsin. Mana shunday bolalaringiz boshqa sog' omon bo'l. Mana shunday sizni izzat qilgan qizlaringiz, kelinlaringiz, og'aynilaringiz doim mana shunday yoningizda kamar bassa bo'lsin. To'yingizda, marakangizda doim sizga qo'shqanot bo'lsin. Sizga yana bir bor sog'lik, salomatlik tilayman. Uzoq umr tilayman. Mana shu sababga yetgan bolalaringizni ham doim ishlariga Alloh taolo rivoj bersin. Topkanlarini to'y qilsin. Doim siz g'amli ekanligini bilmangiz. Doim mana shularni bosh qosh bo'lishni Alloh taolo sizga nasib ro'z aylasin. Bolalarimizga ham uzoq umr bo'lsin, sog'lik salomatlik bo'lsin. Qo'shganlari bilan qo'sha qarisin. Mana shu yerda izza qilgan tasvachi bolalarga ham umrlari uzoq bo'lsin, kasb-korlariga Alloh taolo baraka bersin. Mana shunday sondan qizimizni ham bulayim ijodiga ijod bersin, ishlariga Allohim Alloh taolo rivoj bersin. Hammalaringni mana shunday ukamni izza qilganlarni Alloh taolo izzat qilsin degin. Hamman yomonlik kun nima ekanligini bilmanglar. Topkanlaring doimo to'y bo'lsin. Ukajon yana bir bor uzoq umr bering. Xudoy xo'jayimizdan qo'shsa qaringday mana shu bolalaringizni boshiga sog'lig'im omon bo'l. Bundan keyin kasal nima ekanligini bilmang degin. Doimo sog' bo'l. Bizlarni niyatimiz o'zim nomida, bolalarim nomida, aka-ukangiz nomidan sizga uzoq umr tilaymiz. Sog'lik salomatlik tilaymiz. Doimo sog'lig'im deyman. چمن گزل قسم سغم سم اونو چمن دردم نو اوزدن باشقا کم بلر سالندم من سنه بر کرگم کلر سخرده بالنده گلده چمن گزل سن سغم سم اونو چمن دردم نو اوزدن باشقا کم بلر سالندم من سنه بر کرگم کلر Saharda bog'imda gulladi chaman Go'zal seni sog'insam uni quchaman Dardimni o'zidan boshqa kim bilar Sog'indim men seni bir ko'rgim kelar Ham bilar
uçamam.